Hayotini ichki ishlar idoralari sohasi bilan bog'lab, xalq tinchligi va farovonligi yo'lida xizmat qilgan sharafli, shu bilan birga faxrli kasb egalari ko'pchilikni tashkil etadi. Ular orasida 27 yil davomida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurashib, shahrimiz osoyishtaligi va taraqqiyoti uchun xizmat qilgan fidoi xodimlardan biri Vladislav Usmonov bo'ladi. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan iste'fodagi polkovnikni qutlash uchun kelgan shogirdlari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati va shaxsiy tarkibi nomidan tabriklab, uzoq yillik samarali xizmatlari uchun minnatdorchilik bildirdilar. Qonunni o'rgandik, intizom, tartib qanaqa bo'lishi kerakligini boshqa degan bo'lganimiz yo'q-da. Birinchi kun ichki ishlar idoralariga kelganimda, mana shu Uchtepa Akmalik rayonida boshlaganda ko'p rahbarlarimni eslayman. Azizjon Shukurovichni eslayman, Hasan Baxtiyor Boltabayevni eslayman, Shaynuz Umrinsekanni eslayman, Rashid Nuriyevichni eslayman. Hammamiz birga xizmat qilganmiz. Shuning uchun hozir ishlayotgan rahbariyat, shaxs tarkibga hammalarga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Faoliyatini tergovchilikdan boshlagan Ichki ishlar vazirligi faxriysi uzoq yillar davomida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi boshlig'i lavozimida xizmat olib bordi. Ko'plab xodimlarga ustozlik qilib, soha sirlarini o'rgatdi. Samimiy suhbat chog'ida ustoz shogirdlar moziyga sayohat qilib, yaqin o'tmishni xotirladilar.